Jahondagi eng yirik sport musobaqasiga tayyorgarlik. Manija o'z mahoratini oshirish uchun to'xtovsiz mashq qilmoqda. U bu raqslari bilan shu yil yozda o'tkaziladigan Olimpik o'yinlariga boradi. Butun jahon ko'zlari unga qadalgan bo'lishini biladi. Olimpik o'yinlarda qatnashim bilan men afg'on qizlari hech qachon taslim bo'lmasliklarini namoyish qilmoqchiman. Ular har qanday to'siq va muammolarga qaramay olg'a boradilar. Hammasi bundan 4 yil avval boshlangandi. Kobuldagi hip-hop anjumanidan. Manija sahnaga chiqqan yagona qiz edi. Ammo Olimpik o'yinlari orzusi tomon shaxdam qadamlar tashlardi. Bu yo'lni bosib o'tish oson bo'lmadi. An'anaviy jamiyatda hip-hopchilarning dushmanlari ko'p edi. Ko'plari hujumlarga uchrashdi. Ammo toliblar qudratga qaytgan vaqti qizlar har qanday sportdan umuman chetlashtirildi. Manija va dugonalari mamlakatni tark etishga majbur bo'lishdi. Bu mening yotog'im. Bu yerga bir oy avval ko'chib keldim. Yon atrofimda men yaxshi ko'rgan narsalar bo'lishini istayman. Uydan keltirgan xotiralari hamisha yonida. Mana bu rasmlar menga Afg'onistonni eslatadi. Bam hujumlari va afg'on qizlarining raqslari. Men nimalarni boshdan kechirganimni yodda saqlashni xohlayman. Olimpik qo'mitasining e'loni mana bunday kechgandi. Men g'urur bilan 2024-yilgi Olimpik o'yinlarida afg'on muhojir sportchilari jamoasi qatnashini e'lon qilaman. Manija Talosh, breakdancing. Orzu ushaldi. Manija Olimpik o'yinlariga muhojir sportchilar jamoasi tarkibida qatnashadi va jahon bo'ylab vatanlarini tark etishga majbur bo'lgan sportchilardan namoyandalik qiladi. Ularning murabbiylari uchun bu onlar yuksak g'urur onlari edi. 3 yil avval Olimpik o'yinlariga boramiz deb aytdik va mana bu yil musobaqada qatnashamiz. Aytdik va bajardik. Break raqslari Olimpik sport turiga yaqin yillarda kiritildi va bu yilgi Parisdagi Olimpik o'yinlari tarkibiga qo'shildi. Musobaqalar oson bo'lmaydi, lekin Afg'oniston hip-hop jamoasi uchun tarixiy imkoniyatdir. Manija kabi afg'onistonlik ayollar uchun bu allaqachon g'alabani anglatadi.